Dasturimizda o'tgan hafta respublikamizda jami 228 ta yong'in qayd etildi. Toshkent viloyatida narkokuryerlar qo'lga tushdi. Bojxona tizimidagi yangiliklardan xabardormisiz? Poytaxtimizda odam savdosi bilan bog'liq jinoyat ishi fosh etildi. Assalomu alaykum, Toshkent telekanalida poytaxt vaziyat ko'rsatuvi. Dastur avvalida doimgidek ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmatidan olingan xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. Joriy yilning 1-yanvaridan 19-dekabrgacha Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 28812 nafar piyodalarga nisbatan yo'l harakati qoidalarini buzganliklari uchun ma'muriy bayonnoma tuzilgan. Shu bilan birga joriy oyining 19 kuni davomida 6816 nafar piyoda ma'muriy javobgarlikka tortilgan. 17-dekabr kuni Toshkent viloyati Olmaliq shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir vaqtida Primqulov ko'chasida yashovchi fuqarolardan biri Moskva ko'chasida qo'lidagi polietilen qop ichida bo'lgan 2 kg 588 gram marixuana giyohvandlik moddasi bilan qo'lga olingan. Hozirda ushbu holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida 22-dekabr kuni Toshkent viloyati Qibray tumanida yashovchi Murod ismli shaxs Farg'ona yo'li ko'chasida joylashgan Markaz 2 avtobus bekatida o'zaro janjal oqibatida Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi fuqaroni Anvarni urib, tan jarohati yetkazgan. Natijada jabrlanuvchi kasalxonaga yotqizilgan, gumonlanuvchi esa ushlangan. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida 22-dekabr kuni Toshkent viloyati Qibray tumanida yashovchi Murod ismli shaxs Farg'ona yo'li ko'chasida joylashgan Markaz 2 avtobus bekatida o'zaro janjal oqibatida Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi fuqaro Anvarni urib, unga tan jarohati yetkazgan. Natijada jabrlanuvchi kasalxonaga yotqizilgan. Gumonlanuvchi esa ushlangan. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. 22-dekabr kuni Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Darxon mahallasida yashovchi o'rta maktabning yuqori sinf o'quvchisi Sadriddin yuziga niqob kiygan holda pichoq bilan qurollanib, fuqaro Nazarovaning uyiga bostirib kirgan. Uning ko'krak qismiga pichoq urib, jarohat yetkazgan. Shuningdek, jabrlanuvchining 294 ming so'm puli va hisobida puli bo'lmagan bank plastik kartochkasini olib voqea joyidan yashiringan. Natijada jabrlanuvchi kasalxonaga yotqizilgan. Gumonlanuvchi esa ushlangan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. 21-dekabr kuni ichki ishlar bo'limiga tushgan hujjatlarga ko'ra, poytaxtimizning Mirobod tumanida 2017-yil 10-oktyabrdan 2018-yil 27-iyungacha bo'lgan vaqt oralig'ida Yunusobod tumanida yashovchi fuqaro Nodir Olmazor tumanida yashovchi Habibullohga o'zini birja xodimi sifatida tanishtirib, unga Afrosiyob ko'chasida joylashgan noturar binoni birja orqali sotib olib berishlikni va'da qilgan va undan 167200 AQSh dollarini olib, va'dasini bajarmay, pullarni o'z ehtiyojlari yo'lida ishlatib yuborgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi qo'lga olingan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Qonunchiligimizda giyohvandlikka oid jinoyatchilikning oldini olish va unga chek qo'yish, bu borada huquq-tartibot idoralari hamkorligi, giyohvandlikka chalingan shaxslarni davolash va boshqa muhim masalalarning huquqiy asoslari mustahkamlangan. Mamlakatimizda narkotik moddalar savdosi va iste'moliga qarshi keskin choralar ko'rilayotgan bo'lsa-da, hayotga yengil-yelpi ko'z bilan qarovchi ayrim yoshlarning hamon bu og'u domiga tushib qolayotgani achinarlidir. Yaramas illatning avj olishida esa narkokuryerlarning alohida qo'shtirnoq ichida hissasi bor. Toshkent viloyatida ana shunday narkokuryer qo'lga tushdi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari bilan hamkorlikda olib borgan tezkor tadbir davomida narkotik moddalarning navbatdagi kontrabandasini fosh qilishdi. Bekobod tumanidagi Oybek yo'l patrul maskanida olib borilgan tezkor tadbirda fuqaro Vohidov boshqaruvidagi Spark avtomobili ko'zdan kechirish davomida avtomashina haydovchisi o'rindig'i ostidan mana bu 2 dona dumaloq shakldagi polietilen o'ramlari topildi. Mazkur o'ramlar
xolislar ishtirokida ochib ko'rilganida ularning ichidagi modda 947.4 gram og'irlikdagi OPI giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Raqamlarga murojaat qilsak, joriy yilning o'tgan davri mobaynida respublikamiz bojxonachilari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbirlar davomida 42.4 kilogram og'irlikdagi narkotik moddalarning noqonuniy olib o'tilishi va ichki hududdagi aylanmasiga chek qo'yilgan. Albatta, hushyor va sergak xodimlarimiz bor ekan, bunday salbiy illatlarga qarshi kurashi bir zum bo'lsa-da to'xtamaydi. Shu o'rinda bojxona qonunchiligi xususida so'z yuritar ekanmiz, sohadagi ba'zi yangiliklardan boxabar bo'lsak, foydadan xoli bo'lmasdi. Ana shunday yangiliklardan biri sifatida yaqinda bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni uchun yangi talablar tasdiqlanganini aytish mumkin. Xo'sh, buning ahamiyati nimada? Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhada hamkasbimiz bu xususda batafsil so'z yuritadi. Bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni tashqi iqtisodiy faoliyat va tovarlar yetkazish jarayonidagi muhim vositalardan biri hisoblanadi. Mazkur vositalarning yanada takomillashtirilishi tovarlarning bojxona rasmiylashtiruvi bilan bog'liq bojxona jarayonlarining tezkorligi va shaffofligini ta'minlashga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2018 yil 18 dekabr kuni bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini litsenziyalash to'g'risidagi nizomlarni tasdiqlash haqidagi qaror ning qabul qilinishdan ko'zlangan maqsad ham aslida shu. Mazkur qaror bilan bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini litsenziyalash bo'yicha nizomlar tasdiqlandi. Ayni paytda respublikamizda 330 dan ortiq bojxona omborlari va erkin omborlar mavjud. Aksariyati zamonaviy, tegishli uskunalar bilan jihozlangan. Katta hajmli hisoblansa, qolganlari orasida unchalik katta bo'lmagan, boz ustiga tovarlarni to'g'ri saqlanishini ta'minlay olmayotganlari ham mavjud. Bundan tashqari O'zbekistonda 6 ta boj olinmaydigan savdo do'konlari faoliyat turtmoqda. Endilikda bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyati uchun litsenziyalarni rasmiylashtirish elektron shaklda litsenziya axborot tizimlari kompleksi orqali amalga oshiriladi. Ilgari bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini amalga oshirishda litsenziya olish uchun tadbirkor bevosita bojxona organlariga murojaat etardi. Shu bilan birga beriladigan litsenziyalar muddati cheklangan, ya'ni 5 yilga berilardi. Bugungi kunda tadbirkor o'z ish joyini tashlab ketmasdan o'zini ofisidan bemalol elektron ravishda murojaat etib, litsenziyani elektron ravishda ko'rinishda olishi mumkin. Litsenziya muddati cheklanmagan muddatga berilishi belgilangan. Litsenziya olish uchun taqdim qilinadigan hujjatlar soni ham sezilarli ravishda qisqartirildi. Masalan, davlat yong'in xavfsizligi, sanitariya nazorat idoralarining xulosasi, bojxona omborlarida saqlanishi lozim bo'lgan tovarlar ro'yxati, bojxona omborining turi, ya'ni ochiq yoki yopiqligi haqidagi ma'lumotlar ham endilikda talab qilinmaydi. Aslida bojxona omborlari faoliyatining takomillashuvida ularning logistika markazlari va transport magistrallariga yaqin hududda joylashuvi muhim rol o'ynaydi. Ammo qonunchiligimizda bojxona omborlarining joylashuviga doir aniq talablar mavjud bo'lmaganligi sababli hozirda ularning bir qismi nisbatan zich bo'lgan aholi punktlariga yaqin joylashgan. Qaror bilan endilikda bojxona omborlarining transport magistrallari va logistika markazlarigacha bo'lgan maksimal masofasi 3 kilometr qilib belgilandi. Omborlarni zamonaviy texnologiya va jihozlar bilan jihozlash masalasi ham dolzarb hisoblanadi. Vaholanki hozirda omborlardagi mavjud jihozlar asosan faqatgina o'lchash va yong'inga qarshi vositalardan iborat bo'lib qolgan xolos. Omborlar faoliyatiga avtomatlashtirilgan axborot tizimlarining joriy etilishi, omborlarning bojxona idoralari bilan axborot almashinish uchun video kuzatuv tizimi hamda optik tolali aloqa tarmog'i bilan ta'minlanishi texnologik jarayonlarni masofadan turib samarali nazorat qilish imkonini beradi. Bojxona omborlarida endi hududi 40 metr kvadratdan kam bo'lmagan kamida bitta yopiq ko'rik maydonchasi ham bo'lishi talab etiladi. Bojxona omborida tovarlarning ortilishi, tushirilishi va qayta yuklanishi faqatgina ko'rik maydonchasida amalga oshiriladi. Bojxona omborlari kamida 2 metr balandlikdagi to'siqlar bilan o'ralishi ham lozim. Qaror bilan yana tadbirkorlarga yaratilayotgan qulayliklardan biri bu tovarlarni rejimdan kelib chiqib zonalarga ajratilishi hamda binolarda ikkitadan qulf bilan qulflanishi bo'yicha talablar bekor qilinmoqda. Bu o'z yo'lida tadbirkor hamda bojxona ombori egalarini ortiqcha xarajat va ovoragarchilikdan xalos qiladi.
Boj olinmaydigan savdo do'koni esa O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasini kesib o'tadigan jismoniy shaxslar uchun xalqaro aeroportlarda, portlarda hamda jismoniy shaxslar tomonidan chegarani kesib o'tishga mo'ljallangan chegara bojxona postlarida ochilishi va faoliyat ko'rsatishi mumkin. Endilikda bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'konlaridagi video kuzatuv tizimi orqali yozib olingan tasvirlar 3 oygacha saqlanishi ham talab qilinadi. Yong'in xavfsizligi qoidalarining arzimasdek ko'ringan buzilishi ham katta yo'qotishlarga olib keladi. Beparvolik, mas'uliyatsizlik, loqaytlik kundalik turmushimizda ro'y berayotgan yong'inlar is gazdan zaharlanishning asosiy sababi bo'lib qolmoqda. Hozir e'tiboringizga havola etiladigan lavhalar yong'in xavfsizligiga amal qilmaslikning achiq oqibatidan so'zlaydi. 18-dekabr kuni Toshkent viloyati Bekobod tumani Yangi bozor mahallasida yashovchi fuqaro Islomovning uyida yong'in ro'y bergan. Yong'inga ikkita yong'in o'chirish ekipaji jalb etilgan. Yong'in oqibatida uyning 80 kvadrat metr maydonida tomi, shifti va uy jihozlariga zarar yetgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar tufayli yong'in bartaraf etilgan. Dastlabki taxminlarga ko'ra, uy hovlisida ochiq olovdan foydalanishdagi ehtiyotsizlik yong'in kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Umumiy hisobda yong'indan uyning 100 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Tan jarohati olganlar yo'q. 20-dekabr kuni kunduzi soat 13:00 Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi yong'in xavfsizligi boshqarmasining kuch va vositalarini boshqarish va muvofiqlashtirish markaziga Guliston shahri Bunyodkor ko'chasida joylashgan savdo do'konlarida yong'in sodir bo'lganligi to'g'risida xabar tushdi. Dastlabki jangovar ekipajlar yong'in sodir bo'lgan joyga soat 13:04 o'tganda yetib borgan. Yong'in o'chiruvchilar tomonidan ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida yong'in o'chirilgan. Uni o'chirishga 6 yong'in o'chirish ekipaji jalb etilgan. Tan jarohati olganlar yo'q. Ayni paytda yong'in kelib chiqishining sababi elektr simlarida yuzaga kelgan qisqa tutashuv natijasi deb gumon qilindi. Yong'in oqibatida 2 qavatli binoda joylashgan jami 8 ta savdo do'konlarining tomi, shifti va ichki qismining 180 kvadrat metr maydoniga zarar yetgan. Savdo do'konlarining jami 3000 kvadrat metr maydoni hamda yong'in sodir bo'lgan savdo do'konlaridagi tovar moddiy boyliklarining asosiy qismi saqlab qolingan. 20-dekabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidagi Sarbiy ovulida joylashgan uylardan birida yong'in sodir bo'lgan. Yong'in oqibatida uyning 165 kvadrat metr maydonida tomi, shifti va uy jihozlari hamda hovlida turgan Jiguli rusumli mashina yonib zararlangan. Yong'in o'chiruvchilar tomonidan ko'rilgan harakatlar natijasida yong'in bartaraf etilgan. Ayanchlisi, uni o'chirish vaqtida uy egalaridan 4 nafarining kuygan holdagi jasadlari topilgan. Hozirda yong'in kelib chiqishining sababi aniqlanmoqda. 4 yong'in o'chirish ekipaji voqea joyiga safarbar etilgan. 20-dekabr kuni Buxoro viloyati Kogon tumani Yangi hayot ko'chasida yashovchi fuqarolardan birining uyida yong'in chiqqan. Yong'in oqibatida uyning 70 kvadrat metr maydonida tom qismi va darvozaxona yo'lagida turgan Cobalt rusumli avtomobiliga zarar yetgan. Yong'in o'chiruvchilar tomonidan ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida yong'in tarqalishining oldi olingan. Uni o'chirishga 2 yong'in o'chirish ekipaji jalb etilgan. Tan jarohati olganlar yo'q. Ayni paytda yong'in kelib chiqishining sababi isitish pechi dudburonining noto'g'ri o'rnatilishi deb taxmin qilinmoqda. Yong'indan uyning 210 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Shu o'rinda o'tgan hafta mobaynida respublikamizda qayd etilgan yong'inlar haqidagi ma'lumotga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan hafta mobaynida respublikamizda jami 228 ta yong'in qayd etildi. Ushbu yong'inlarda 8 nafar fuqaro kuyishdan jarohati olgan hamda 8 nafar fuqaro halok bo'lgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida binolarda sodir bo'lgan yong'inlarda 20750 kvadrat metr maydonda qurilish konstruksiyalari saqlab qolingan. Yong'inlarning 179-tasi yashash uylarida, 16-tasi tadbirkorlik subyektlarida, 2-tasi davlat tasarrufidagi obyektlarda, 10-tasi avtomobillarda, 1-tasi transformator podstantsiyasida va 5-tasi boshqa obyektlarda sodir bo'lgan. Shuningdek, 15-tasi ochiq maydonlardagi shox-shabba va chiqindilarning yonishi bilan bog'liqdir. Yashash uylarida sodir bo'lgan yong'inlarning 71-tasi, ya'ni 40% ushbu uylardagi yordamchi va xo'jalik bino xonalarida sodir bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tish zarur. Shular bilan bir qatorda shuni ma'lum qilamizki, o'tgan hafta Toshkent shahrida 30 ta yong'in qayd etilgan. Ularning 18-tasi, ya'ni 60% yashash uylarida sodir bo'lgan. Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni shu munosabat bilan Toshkent shahrida keng ko'lamda targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Unda aholining yong'in bo'lganda qanday harakat qilish, o't o'chirish moslamalaridan qanday foydalanish borasidagi bilim va ko'nikmalari oshirib borilyapti. Hozir shu haqda.
Har yili yong'in tufayli dunyoda 900 millionga yaqin inson jabr ko'radi. Jumladan, Amerika Qo'shma Shtatlarida oyiga 38 holatda yong'in sodir etilgan. Bu ko'rsatkich poytaxtimizda ancha kam. Joriy yilning 11 oyi davomida 145 ta yong'in sodir bo'lgan. Ammo har 3 ta yong'inning bittasida hayotdan ko'z yumganlar va og'ir jarohatlanganlar bor. Bu raqamlar o'tgan yillarga qaraganda kamaygan, ya'ni 2017-yildagi yong'inlar tufayli 139 nafar inson halok bo'lgan. 35 milliard so'm moddiy zarar ko'rilgan. Mazkur statistik ma'lumot va sodir etilgan yong'inlar oqibatlari haqidagi videorolik Stroygorod mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli qurilish bozori hududida tadbirkorlar uchun o'tkazilgan targ'ibot tadbirida keltirib o'tildi. Targ'ibot tadbirida yong'inning oldini olish, birlamchi texnik vositalardan to'g'ri foydalanish va o't o'chirish anjomlarini ishlatish bo'yicha kerakli ko'rsatmalar berildi. Bugungi o'tkazilgan tadbir ushbu majmuada yong'in xavfsizligini sodir bo'lishini oldini olish, bu yerda ishchi xizmatchilarni kelgusida o'sha faoliyat yillarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olish, foydalanish davri, kuz-qish mavsumi bo'yicha sodir bo'layotgan yong'inlarda o'ziga xos ahamiyati mavjud deb bilamiz. Asosiy savdo komplekslarida yong'inni oldini olish bo'yicha birinchi navbatda tadbirkorlar tomonidan sotilayotgan tovar moddiy boyliklarini asosiy avtomobil yo'l harakatlanish uchun yo'laklariga ko'p miqdorda olib chiqib, xalal berish ko'proq bu yerda o'sha qiyinchilik tug'diradi. Yong'in sodir bo'lgan vaqtda qo'shimcha sotilayotgan modda materiallarni saqlash tartibiga birinchi navbatda rioya qilinsa, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar oldini olgan bo'lib hisoblanadi. Ko'rib turibmiz. Atrofda bo'layotgan, dunyoda bo'layotgan ishlarni, uzoqqa bormaymiz, mana Rossiyada ham bo'layotgan ishlarni, bu yerda ham mana ko'rsatishdi yong'inlarni. Televizorda ham ko'ryapmiz, mana yaqinda oxirgi katta yong'in Zimniy Vishniy degan savdo markazida ichida yong'in sodir bergandi. Shuning uchun biz ham oldindan harakatni qilib qo'yilu, shu kunga tushmaylu degan maqsadda mana bugungi seminar ham o'tkazildi, sentyabr, oktyabr oylarida amaliy mashg'ulot o'tkazdi. Bizda bitta katta muammo bor, tirbandlik bor bu yerda xalq yo'lida. Shu sababli yong'in xavfsizlik mashinasi kech kelib qolishi mumkin, probkada qolib ketib. Shuni ko'rsatdi bizaga, biz endi yo'lni topdik. Mana GAI xodimlari bilan birgalikda xat bilan chiqdi, iltimos qildi, vaziyatni tushuntirdi. Nimaiki pastga tushib razvalot qilib kelguncha mashina ancha vaqt yo'qotyapti. Tirdband ko'cha bo'lsa, umuman qaytib kelmaydi bu mashina. Shuning uchun bordyurlarni olib tashlab, bitta reshotka qilib, tezkor vaqtni yo'qotmay kiradigan qilib shuni mo'jarab qo'yganmiz. Albatta, bu kabi tadbirlar har birimizning hayotimiz xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan. Shu bois buning mohiyatini chuqur anglagan holda belgilangan qoidalarga qat'iy rioya etmog'imiz, tilsiz yovdan ogoh bo'lmog'imiz darkor. Odam bolasi ba'zan shunday qabihlikka qo'l uradiki, bu na biror bir qonun, na odamiylikka to'g'ri keladi. Xususan, odam savdosi jinoyatiga qo'l urayotganlar haqida shunday deyish mumkin. Zero, odam savdosi inson, uning shani, qadr-qimmati, osoyishta turmushi kelajagiga tahdid soladi. Uyushgan jinoyatchilik ko'rinishlaridan biri bo'lgan bu illat o'z girdobiga asosan yoshlar va ayollarni tortayotganligi bilan katta tashvish va xavotir uyg'otmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazidan hamkasbimiz shu turdagi jinoyat ishi tafsiloti xususida xabar beradi. Bugungi kunda dunyo ahlini larzaga solayotgan transmilliy uyushgan jinoyatchilikning tarkibiy qismi hisoblangan odam savdosi jinoyatiga qarshi kurashishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tezkor tadbirlar olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari Toshkent viloyatida istiqomat qiluvchi ushbu ayolni noma'lum shaxslar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, 2 nafar yosh qizlarni ishonchiga kirib, ularni davlat chegara posti orqali Qozog'iston Respublikasiga piyoda jo'natib yuborayotgan vaqtida to'xtatib qolishgan. Dastlabki tergov jarayonida aniqlanishicha, uning asosiy maqsadi g'ayriqonuniy ravishda moddiy boylik orttirish va mo'may daromad topish bo'lganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida to'plangan hujjatlarga ko'ra, ayblanuvchi o'zini qasddan sodir etgan harakatlari bilan, ya'ni bir guruh shaxslar tomonidan oldindan jinoyat til biriktirgan holda odam savdosi, odamni undan foydalanish maqsadida 2 yoki undan ortiq shaxsga nisbatan yollash, tashish, topshirishda ifodalangan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi B-Y-Z bandlarida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilingan. Shuningdek, unga nisbatan to'plangan jinoyat ish hujjatlari ayblov xulosasi tuzilib, tekshiruvligi bo'yicha sudga yuborilgan.
Eng achinarlisi, bundan jabr ko'ruvchilarning ham maqsadlari yagonadir. Oson yo'lni tanlab, qisqa fursatda ko'p pul topishlarga ishongan bu ayollarning ertaga ularni begona yurtda sarson-sargardonlikda yurmasligiga, shani va qadr-qimmatining yerga urilmasligiga kim ham kafolat berardi? O'z vaqtida qabul qilingan har qanday to'g'ri qaror insonning yuksalish sari va orzulari tomon tashlangan qadam hisoblanadi. Boshida rozi emas edi bu borishda. Etdi, yaxshi pul topasan, yaxshi ishlab kelasan degan deb ishontirgani uchun boraman dedim keyin. Boshqa qizlar ham shu yo'lga tushib qolmasin, boshqalarga ishonib qolmasin. Shu yerda ota-onasini yonida O'zbekistonda yurursin. Telefonda gaplashdiklariga o'sha oladigan qiz bilan. Ishlarga qabul qiladigan qiz bilan. Xolasi kunlik oladi, xolasi oylik beramiz dedi. $150 beraman dedi. O'shanisiga qiziqdim. Bu o'qigan ishimdan afsusdaman. Va'da beraman. Bugundan qaytishlarini so'rayman. Xalqimiz har yerni qilma orzu, har joyda bor tosh u tarozu deydi. Lekin bu oddiygina naqlning mohiyati doim ham anglab yetilavermaydi. Odam savdosi jinoyatiga qo'l urib, qonun oldida javob berayotgan lavhamiz qahramonlari o'z vijdoni oldida nima derkin, bunisini esa vaqt ko'rsatadi. Bizda hozircha shular hafta davomida jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, yondan xavfsizligini ta'minlash, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini poytaxt vaziyat dasturida kuzatib boring. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.